Akalar bir haftada mana shu uyimiz shu holatga keldi desam ishonasizlar, sababi avtoklavniy gazoblokni uy shunaqa tez ko'tariladi. Bir donasi 20 ta pishirish degan. Yuringlar, men sizlarga ichini obzor qilaman. Gazoblokni eng opoddasi nashi avtoklavniy deyiladi. Gazoblok olayotganda adashmanglar. Birinchi qaraydigan narsalar qattiqligi, zichligi, nimada bo'lganligi, nimada pishganligiga qaraysizlar. 3 ta asosiy biladigan narsalar shu. Mana buni eng zo'r asoslaridan bittasi issiq sovuq ushlashi, hammaga keragi shu. Chunki ekonom. Yana kerakli narsalarni aytadigan bo'lsam, vaqt o'ta tez ko'tariladi. Shu uyimiz 8 xona tushibdi. Bu 8 xona 2 etaj bo'lar ekan. Uyimiz o'ta go'zal proyektda bo'lgan. Buni yana uyimiz bitgandan keyin to'liq obzor qilib ko'rsatamiz. Bu joyimiz Andijon tuman Oltinko'lda joylashgan. Yana sizlarga qayerga, qaysi manzilga, qanaqa joyga yetkazib berish kerak bo'lsa, umuman muammo yo'q. Qanaqa kelakin deb o'ylanmanglar. Paddoni bilan upakovka bo'lgan holatda, furada tekis chiroyli mahallangizga kelib tushadi bu gazoblok. Shuning uchun yetkazib berishda umuman oldingidaqa muammo yo'q, sababi 21-asr. Hamma akkuratni chotki bo'lib keladi. Gazoblokning 2-etajiga plita bilan keyin terish boshlangan ekan. Proyektni boshlangandan keyin ko'rsatib boramiz uni ham davomini. Hozirda shu holatga 6 kun ichida 4 ta ustaga shu vaqtgacha olib kelib ko'tardik. Gap yo'q deb. Yana qolgan narsalarni batafsil ikkinchi videoda ko'rsatamiz. Kimga shunaqa xizmat, shunaqa gazobloklar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerni qoldirib qo'yamiz. Yana alo, gazoblok yetib keladi. Bosinglar. Desa tugaydi. Biz Madad gazobolini tanladik sizchi?